Sumalak nima ma'no anglatishini bilasizmi? Sumalak aslida 30 farishta degani. Sumalak pishayotganda qozon boshida 30 malak o'tiradi. Oshpaz emas, pariyu farishtalar uni pishiradi. Tong mahali hamma charchab uxlab qolganda farishtalar sumalakka tuz soladilar. Farishtalar qo'lidan tuz yegan sumalak shirin bo'ladi. Ha do'stlar, sumalak qutluq osh. Uni yegan savob topadi. Tarixning guvohlik berishicha sumalak forscha so'z bo'lib, samoniy, ya'ni bug'doy maysasi so'zidan kelib chiqqan. Samarqand Davlat Universiteti Agrobiotexnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligi fakulteti talabalari Navroz bayramini ko'tarinkilik va xush kayfiyat ila qarshi olmoqda. Navroz bu bizning ya'ni milliy qadriyatlarimizni ochib beradigan, ya'ni yangi kun va bizning barcha qadriyatlarimiz va milliyligimizni ochib beradigan bayram hisoblanadi. Va mana bugun biz bayramda qatnashyapmiz. Samarqand Davlat Universitetining Agrobiotexnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligi fakultetining shu bayramda ishtirok etyapmiz. Bu bayramdan biz hammamiz shod va xursandmiz. Bu bayram har kuni, ya'ni yangilanish, yangi kun degan ma'no.